ggi darsimizda sizlar bilan if operatori bilan tanishamiz keling bundan oldin birinchi navbatda mantiqiy ma'lumotlar turi nima va ular nega kerakligi haqida suhbatlashib o'lsak albatta biz sizlar bilan ma'lumotlar turi haqida gaplashgandik lekin mantiqiy ma'lumotlar turi haqida gaplashmaganimizga asosiy sabab aynan qaysi vaziyatlarda qo'llanilishi tushunarsiz bo'lib qolishi mumkin edi aynan hozir mantiqiy ma'lumotlar turi nima ekanligiga to'xtalamiz va qayerda qo'llanilishi haqida ham real primerlarni ko'rib chiqamiz mantiqiy ma'lumotlar birinchi navbatda keling o'zgaruvchi yaratib olaman o'zgaruvchimizning nomi is first ushbu o'zgaruvchimizga quyidagicha qiymat beraman ya'ni true true degani aynan rost degani yoki bo'lmasam bir deyishimiz ham mumkin agarda ekranlashtirib ko'radigan bo'lsak ushbu ma'lumotimizni ko'rib turganingizdek true va buning qiymatini yolg'onga o'zgartirishi mumkin false va bu qiymat nol degani mana false umuman olganda butun boshli kompyuter bir va nollardan tashkil topgan buni barchamiz yaxshi bilamiz aynan true va false ma'lumotlari bizga nega kerakligini if operatori bilan mana bu operatorimiz bilan tanishish vaqtida ko'rib chiqamiz keling birinchi navbatda if operatoriga to'xtalaman va mantiqiy ma'lumotlar turi nega kerakligi haqida sizda to'liq tushuncha paydo bo'ladi shundan so'ng quyidagicha misol keltirishim mumkin kelingki bizda sayt bor ushbu saytimizda til uch xil tilda o'zbek rus va ingliz tilida aynan frontend qismdan ya'ni sahifamizni ko'rinib turadigan qismidan foydalanuvchimiz tilni o'zgartirishi mumkin istalgan turdagi saytlarda bor tilni o'zgartirish imkoniyati barchamiz yaxshi bilamiz xuddi shunday vaziyatda albatta biz saytimizdagi ma'lumotlarni ham til o'zgarishiga qarab o'zgartirishimiz kerak bu vaziyatda aynan if operator bizga yordamga keladi keling language o'zgaruvchisini yaratib olamiz o'zgaruvchimiz uz bo'ladi birinchi navbatda ya'ni o'zbek tilida saytimiz tasavvur qilamiz va mana bu yerda if so'zini yozgandan so'ng o'zgaruvchi nomini yozaman va o'zgaruvchi nomini yozib ikkitalik tenglik qo'yamiz va uz printda saytimiz o'zbek tilida e'tibor qilamiz if konstruksiyasi haqida to'liq ma'lumot beraman if kalit so'zi yoziladi va undan so'ng aynan nima tekshirilishi kerak tekshirilishi kerak bo'lgan shart mana bu joyda yoziladi hozir bu vaziyatda biz tilni o'zbek tili ekanligini tekshirib ko'ryapmiz bu yerdagi ikkitalik tenglik va mana bu yerdagi bittalik tenglik bir biridan albatta farq qiladi bittalik tengligimiz o'zgaruvchi yaratish vaqtida ishlatilsa ikkitalik tenglik esa ma'lumotlarni solishtirish vaqtida ishlatiladi bu vaziyatda til o'zbek tiliga teng bo'ladigan bo'lsa saytimiz o'zbek tilida degan xabar chiqarishimiz kerak e'tibor qiling bu yerda oxirida ikki nuqta qo'yilgan va ikki nuqtadan so'ng qo'shimcha joy tashlanib joy tashlangandan so'ng print so'zi yozilgan aynan bu joyimiz indent deyiladi indent deganda mana shu tashlangan bo'sh joy tushuniladi paytenda dasturlar tushunarli bo'lishi uchun aynan qaysidir alohida qism kodlar boshlangan vaqtda albatta indent tashlanishi kerak keling misollarda ko'rib chiqamiz yanada tushunarliroq bo'lishi uchun saytimiz qanday tilda bo'lishidan qat'iy nazar eng oxirida biz foydalanuvchimizga kuningiz xayrli o'tsin degan xabarni jo'natishimiz kerak kuningiz xayrli o'tsin endi yani dasturimizni ishga tushiradigan bo'lsak e'tibor qilamiz saytimiz o'zbek tilida va oxirida kuningiz xayrli bo'lsin lekin mana bu o'zgaruvchimizdagi qiymatni uzga emas ruga o'zgartiradigan bo'lsam bu vaziyatga e'tibor qilamiz qanday hodisa sodir bo'ladi yana dasturimizni yoqamiz ko'rib turganingizdek saytimiz o'zbek tilida bo'lmaganligi gə uchun endi ushbu xabar qayta chiqmayapti faqatgina kuningiz xayrli o'tsin to'la to'laqonli mana shu kod ishlamadi va turli xildagi kodlar kelingki masalan mening yoshim yigirma uchda quyidagicha qandaydir kodlar bo'lishi mumkin yoki bundan oldin qandaydir kodlar bo'lishi mumkin masalan test barchasi mana bu if blokining ichida indent orqali yozilganligi uchun agarda mana shu shart bajarilmasa shunchaki tashlab yuboriladi yodingizda bo'lsa men python kodlarni qanday o'qishi haqida sizlarga ma'lumot berganimda python kodlarini birin ketinlik bilan o'qish haqida gapirib o'tgan edim bu vaziyatda birinchi qatorimizdagi o'zgaruvchi ru qiymatni olyapti undan so'ng ikkinchi qatorimizda esa ya'ni language o'zgaruvchisining qiymati uzga teng yoki teng emasligi tekshirib ko'rilyapti agarda uzga teng bo'ladigan bo'lsa mana bu ichkari qismdagi kodlarning barchasi o'qiladi agarda uzga teng bo'lmaydigan bo'lsa shunchaki barcha indent orqali yozilgan kodlar tashlab yuboriladi va mana bu oltinchi qatordagi kod o'qiladi aynan qayerda indent orqali yozilgan bo'lsa demak shu kod to'laqo'nli tashlab yuboriladi agarda hozir kuningiz xayrli o'tsin printini ham indent orqali ichkariga tiqadigan bo'lsam mana bu ko'rinishda ichkariga tiqadigan bo'lsam endi dasturimizni yoqamiz hech qanday ma'lumot chiqmadi to'laqo'nli to'rtta print ham tashlab yuborildi kelingki ikkita printni tashqariga chiqaradigan bo'lsam ya'ni indentsiz yozadigan bo'lsam mana endi mana ko'rib turganingizdek mana bu ikkita printimiz ekranlashtirildi mana bu ikkalasi esa indent orqali yozilganligi uchun ekranlashtirilmadi agarda siz if bloki yaratgandan so'ng shunchaki mana bunday ko'rinishda kod yozadigan bo'lsangiz va dasturingizni ishga tushirsangiz indentation error xatoligiga duch kelasiz aynan bu xatolik bizga nima deyapti bu xatolik if bloki yaratilgan lekin if bloki ichida hech qanday logika ham qilinmagan ma'lumot ham yozilmagan hech qanday o'zgaruvchi ham yaratilmagan sababi bu yerda qandaydir xatolik bor deb tushunyapti picharm va piyton agarda bitta aqalli bitta kod yoziladigan bo'lsa bu vaziyatda dastur yana qayta ishlashni davom etadi if bloki bilan ishlash vaqtida albatta e'tiborli bo'lamiz indentlar albatta muhim endi dasturimizni mukammallashtiramiz dasturimizning tili agarda o'zbek tilida bo'ladigan bo'lsa saytimiz o'zbek tilida deyish kerak agarda rus tilida bo'ladigan bo'lsa saytimiz rus tilida agarda ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa ingliz tilida mana bu vaziyatda o'zgaruvchining qiymati almashishiga qarab turli xildagi printlar ekranga chiqadi agarda n qiladigan bo'lsam mana ko'rib turganingizdek saytimiz ingliz tilida ru qiladigan bo'lsam saytimiz rus tilida xuddi shunday ko'rinishda saytning tilini yoki qandaydir sonlarni solishtirish shunga o'xshash ma'lumotlarni tekshirish imkoniyatiga ega bo'lasiz aynan ifimizning shartida yozilgan shartni olib printlashtirib ko'radigan bo'lsam e'tibor qilamiz hozir saytimizning tili ruda demak bu yerni ham keling ru qilamiz va dasturimizni yoqamiz ko'rib turganingizdek true ya'ni rost saytimizning tili rus tilidami ha rost xuddi shunday endi yana bir print yarataman va mana bu kodni uzga o'zgartiraman endi bizda birinchisida ru ikkinchisida uz dasturimizni qayta yoqamiz ko'rib turganingizdek saytimizning tili o'zbek tilida bo'lmaganligi uchun fals ya'ni bu narsa xato noto'g'ri right, desak ham bo'ladi agarda hozir runi uzga o'zgartiradigan bo'lsak endi rus tilida tekshirilish vaqtida fals javob qaytariladi o'zbek tili bilan solishtirish vaqtida esa true qiymati qaytariladi mana ko'rib turganingizdek ifga qaytadigan bo'lsak aynan mana bu yerda tekshirib ko'rilayotgan narsa ya'ni shart deyiladi agar shartingiz rost qiymat bilan tugasa unda mana bu ichkaridagi blok albatta bajariladi agarda fals qiymat bilan ya'ni yolg'on bilan tugasa ichkaridagi qism kod bajarilmaydi eng oxirida albatta kuningiz xayrli o'tsin saytimiz o'zbek tilida kuningiz xayrli o'tsin bugungi darsimizda if bloki bilan tanishib chiqdik keyingi darsimizda els bloki bilan tanishib chiqamiz <Sessizlik>